Nima deysiz familiyangiz aka? Turmonqulov Bekzod. Bekzod aka, qoida buzilmasin, to'g'rimi? Yo'q. O'zingiz to'syapsiz shunchaki. Reyd bo'lmayapti, to'g'rimi? Yo'q. Bodikamerni ishlamayapti. Buni ishlashlamasligini siz ham bilmaysiz, men ham bilmayman. Xo'p, ishlamasa men sizga hujjat berishga majbur emasman, to'g'rimi? Buni siz ishlamasligini siz qayerdan bilasiz? Qizil yonib turish kerakmi bitta? Balkim yonaydigandir, kuygan bo'lsa-chi ichidan siz qayerdan bilasiz? Bilaman, ko'rinib turibdi, kuygan bo'lsa siz taqmasligingiz kerak. Qaysini? Svet kuygan bo'lsa-chi deyapman. Svet kuygan bo'lsa ishlamaydigan bo'ladi, Kim jon aytadi aka. shuni sizga? Yo'q, xo'p, svetini qo'ying. Qoida buzmasam to'sish haqqingiz yo'qligiga bilmaysiz. Nima qonun yo'q, ha? Kim aytdi sizga? O'zimni kelib tanishtirganimda qoidabuzarligingiz bor dedimmi, yo'qmi? Yo'q dedingiz. Otangizga rahmat. Siz men so'ragan narsani taqdim qiling, keting oshib. Taqdim qilmasam sizga hozir qoida buzgan bo'lamanmi? Yo'q, aka bo'ysunmagan bo'lasiz. Ichki ishlar xodimini qonuniy talabiga bo'ysunmagan bo'lasiz. Xo'p, udasini ko'rsatib qo'ying. Sizlar mana shunaqa Toshkentda vaqtimizni olursiz, elektriyapsizlarda. Siz 60 bo'lganim uchun. Siz Toshkentda emas, Toshkent viloyatidasiz. Safdor tumani Bekzodbek. Bunaqasi qayda buni? 30-yilgacha.